Sochlaringizni oddiy shampunga yuvib ham ajoyib samarali natijaga erishishni xohlaysizmi? Unda bu ma'lumotlarimizni diqqat bilan tinglashingizni maslahat beramiz. Sochlaringizning xira, to'kiluvchan, sinuvchan bo'lishi sizning xashingizga tegyaptimi? Va siz sochlaringizning mustahkam, sog'lom qalin bo'lishiga erishishni xohlaysizmi? Buning yo'li juda ham oson va arzon bo'lib, buning uchun sochlaringizni qandaydir maxsus qimmat shampunlarda yuvishingiz yoki yaltiratish uchun maxsus balzamlardan foydalanishingiz ham shart emas va hech qanday go'zallik salonlariga borishingizga ham hojat yo'q. Shunchaki buning uchun oddiy dorixonadan borib, turli xil vitamin ampulalarni sotib olishingiz va ularni shampuningizga qo'shib, bir zumda barcha muammolardan xalos bo'lishingiz mumkin. Ya'ni siz vitamin A, B, C, B12, B6, PP vitaminlarini o'zingiz foydalanadigan oddiy shampuningizga qo'shib yuvsangiz, sochlaringizning yaltirashiga va hajmi oshib, soch to'kilishidan butkul xalos bo'lishga erishishingiz mumkin. Buning uchun siz xarid qilgan vitamin ampulalarini hammasini shampuningizga birdaniga qo'shishingiz mumkin emas. Masalan, vitamin C havoda 20 daqiqagacha o'z kuchini saqlab turadi. Shuning uchun doim sochlaringizni yuvishdan oldin kerakli miqdorda shampun olib, alohida idishga solasiz va vitaminlarni solib, aralashtirib sochlaringizga surtasiz. 5 daqiqadan keyin sochlaringizni yuvib tashlaysiz. Xuddi shu tarzda shampuningizga vitaminlar qo'shib, sochlaringizni yuvib tursangiz, qisqa vaqt ichida sochlaringizning to'kilishi bartaraf bo'lib qalin, mustahkam, jilovdor ko'rinishga ega bo'ladi. Ma'lumotlarimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.